eksport salohiyati oshishi har qanday mamlakatning iqtisodiy o'sishini ta'minlaydigan omillardan biri yaqinda davlatimiz rahbari raisligida o'tgan standartlashtirish va sertifikatlashtirish sohasidagi samaradorlikni oshirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda ham ayni yo'nalishdagi o'sishni ta'minlash maqsadida mas'ullarga qator topshiriqlar berilgandi jumladan yevropa bozorlariga kirib borishni ta'minlash bo'yicha yil yakuniga qadar sanoat sohalari 27 ta xalqaro ko'rgazmalarda ishtirok etishni ta'minlash yuzasidan tegishli ishi ko'rsatmalar belgilangan 2022 yilning 20-24 -tor iyun kunlari germaniyaning Düsseldorf shahrida bo'lib o'tadigan wire and tube fair 2022 xalqaro ko'rgazmasida o'zbekiston ilk marta ishtirok etadi elektrotexnika sanoati bo'yicha yevropaning e eng nufuzli namoyishi bo'lgan tadbirda mamlakatimizning 10 ga yaqin korxonalari markazlashgan ko'rgazma stendi -qatna bilan qatnashadi bu o'zbekiston germaniya o'rtasidagi savdo iqtisodiy aloqalarni mustahkamlash o'zaro tovar aylanmasini oshirish va yevropa kompaniyalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishda muhim ahamiyatga egadir ma'lumot o'rnida ushbu ko'rgazma kabel sim yo'nalishida nafaqat yevropadagi balki dunyodagi eng nufuzli taqdimotlar maydoni hisoblanib bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yildan beri tashkil etib kelinmoqda joriy yilda ko'rgazmada bir ming sakkiz yuzdan ortiq kompaniyalarning ishtirok etishi kutilmoqda yevropa kabel bozorining ikki ming yigirma birinchi yildagi hajmi ellik besh milliard dollarga oshgan va bu jahon kabel bozorining o'ttiz sakkiz foizini tashkil qiladi vakillarimiz ko'rgazmada nafaqat ishtirok etishni balki germaniyaning nufuzli kompaniyalari bilan investitsiya va eksport imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida bir qator sessiyalar b 2 b formatidagi uchrashuvlar o'tkazishni ham rejalashtirgan albatta ko'hna qit'a bilan iqtisodiy hamkorlik o'zbekiston uchun foydali bo'ladi masalan birgina 2021 yilda gcp tizimi doirasida 6200 turdagi mahsulotlar yevropa ittifoqiga bojsiz eksport qilish imkoniyati yaratildi germaniya mezbonligidagi kabel sim yo'nalishidagi ko'rgazma ham o'zbekiston elektrotexnika sanoati korxonalari uchun Yevropa bozori bozorlariga kirishda yangi imkoniyatlarni taqdim etadi